Assalomu alaykum azizlar, qaro ko'zlar, qalbi ummon, mehri daryolar. Bizni RTV kanalining muxlislari. Ha, qaysi artist kelar ekan? Nima bo'lar ekan? Qayerga ashula aytar ekan? Nima ovqat qilar ekan deb o'tiribsizlar. Yaqinroq kelinglar. Bilaman, bizni mana shu yulduzli oshxonamizni yaxshi ko'rasizlar. Ayniqsa kelinlarga, ay kelin poshsha kelib o'tiring qani. Ay qiz poshsha nabaralarni chaqiramiz. Kelib o'tir. O'rgan. Nima deyapti? Nima qo'yibdi? Ovqat qilishi, har xil pishirishlarni o'rgangin. Albatta, hozirgi kelinlarimizga gap yo'q. Lekin hozir yigitlarimiz ham ovqatlarni qilishadi, oshxonaga kirib turishadi, yordam berib turishadi. Erkak kishini qo'li shirinda. Endi mana shundoq ham aktyor, ham rejissyor, ham shoir, ham bastakor, ham ota, sevimli yor. Qolgan yana o'zidan so'rayman. Rosa ko'p narsalar qiladi bu bola. Rosa ko'p bola buni qo'shig'ini ham aytib chiqishgan. Hozir ham aytib chiqishyapti. O'zidan ham qo'shiq so'raymiz. Aytib beradi. Qoshlari ham qop qora. O'zi ham kelishgan. Yakzon. Yakzonjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsan, xush kelibsan. Ko'rdinglarmi? Qoshini qora degandim-ku. Ana, kelishgan yigit. Ko'z tegmasin. Hozir o'zi bilan suhbatlashganda yana nima ishlar qilyapti, nimalarni davom ettiryapti, hammasini bilib olamiz. Xo'sh, bizni yulduzli oshxonamizga xush kelibsan. Rahmat. Assalomu alaykum hamma RTV ni muxlislariga. Sizga, bizani hozir ayni damda kuzatayotgan hamma teletomoshabinlarga assalomu alaykum deb, menimcha ko'rsatuvni boshlaymiz. Albatta, albatta. Ana, Yakzon to'g'ri aytdimmi? Bitta o'zingiz shuncha narsa og'irlik qilmaydimi? Shoir. Ha, keyin bastakor, aktyor, rejissyor. Yo'q, rejissyorlikka da'voim yo'q, lekin. Ha. Lekin ssenariychi. Ssenariyli kliplarga bir-bir yozib turaman. Qoyil, qoyil. Lekin rejissyor bo'lib endi kichkina-kichkina roliklar, qanaqadir reklamali roliklar. Bu ham rejissyor aylanadi. Olishimiz mumkin. Endi bu ham bir ustozlar bilan maslahatlashgan holda. Shunaqa. Nima? Azizam ko'p maqtaydi seni. Aziz bilan bir necha yillardan beri, 15-20 yillardan beri o'rtog'imiz. Endi mana shu menga ham azizga ham bir yaxshi qo'shiq qilib berasan. Trendga chiqsin. Albatta. Baxting bo'lish boshingda. Oy uxlaydi qoshingda. Baxting bo'lish boshingda. Oy uxlaydi qoshingda. Osmonlarda yurgan qiz, 18ga kirgan qiz, 18ga kirgan qiz. O'sha sen Munargiz, o'sha sen Munargiz. Endi bugun nima ovqat berasan? Tomoshabinlarimizga nima bilan mana deb xushnud etasan. Endi men to'g'risini aytsam, bugun bir talabalik yillarimni eslamoqchiman. Ha, ana. Men o'zi, menimcha o'tgan hayotimda italyanis bo'lgan bo'lsam kerak. Makaronlarni har qanaqa ko'rinishda juda ham yaxshi ko'raman. Men o'ylaymanki, makaronlarni butun dunyo yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi, haqiqatan. O'zimizni shu mentalitetda ham, o'zbeklarda ham tez har qanaqa odam tez bir pishirib keta oladigan ovqatda endi hozir men masalan ko'rsatuvdan oldin aytsam ham bo'lardi, zapechonnaya krevetki в кисло-сладком соусе deb. O'zimizanikidan qo'ymasin, to'g'rimi menimcha? To'g'ri. Talabalarga lifehack bo'ladi bu. Guruch, makaron, grechka, mana shu narsalarni yaxshi ko'ramiz haqiqatdan ham. Endi yeb qotdi bo'lganmiz deb. Ha. Demak, o'sha studentlik oltin davrida o'zing pishirgansan. Ha. To'g'risini aytsam, men juda kam ovqat pishirardim, lekin o'zim pishirardim.
Hamma aytaman, ovqat qilishni bilmayman deb. Chunki shirin qilaman, yopishib olishadi. Mashinadan qo'rqishadi ko'pchiligi. Shirin qilib qo'ysamki, hamma yoqda ovqat qil ko'rdik deyishadi deb. Xo'p, endi ovqatni bu ana piyoz bor, kartoshka bor, tuxum bor. Ha, bu sariyog'mi yo anaqami? Pishloq. Pishloq, ha. Sabzi bor, makaron bor. Makaron bor. Yog' bor. Mana bu nima go'sht bor haligi. Qiyma. Qiyma. Xo'sh, ovqatning oti nima? Ovqatimni otini endi keyin qo'yamiz. Makaron po-flotski yakzondan deb qo'yib qo'yamiz. Demak, rosa mazali bo'lar ekan. Xudo xolisi. Demak, bizni homiyimiz Karzinka savdo belgisi. Mol go'shtidan yog'li qiyma. Kilosini 65.990 so'mdan xarid qiling. Men teletomoshabinlarni ogohlantirib qo'ymoqchi edim. Hozirgi mashqda bo'lgan qaysi masallu bo'lmasa ham, bu ovqatni uyingizda bemalol o'sha masalluni bo'lmaganini somasdan ham pishirsangiz bo'lar. To'g'ri, to'g'ri. Shunaqa. Ikkita narsa bo'lsa ham pishirsa bo'ladi. Shunaqa paytlar bo'lgan, endi ish bo'lmay qolib, shunaqa paytlarda men shunchaki makaronni qaynatib, o'sha uydan oyim varenye berib yuborardilar, murabbo. O'sha murabbo bilan aralashtirib yegan paytlarim ham bo'lgan. Juda bir shirin bo'ladi, yaxshi. Mazza bo'ladi. Yo'ligida shunaqa endi. Qorin to'yadi. Shunaqa. Endi hozir mana xotin bola chiqa bor aytganingizdek, xudoga shukr. Telefon qilib aytamiz, uni qilib qo'yma. Rasa o'rgangansizlar, mayli. O'sha ayol kishi birinchidan shu uchun ham kerak-sizlar, chunki u qilgan ovqatni bilaman, baribir mazali, yaxshi bo'ladi. Uyga kelgandan keyin bajonidil yeysan. Bolangni qo'lingga olib, xudoga shukr, shu kunlarga yetkazganiga shukr. Bo'lmasam nimadan boshlaysan, yakka? Tak, ishi qozonni gazga qo'yishdan boshlaymiz. Mana qozonim. Bu ha? Ha, xohlasang bunisida, xohlasang bunisida. Biror narsa qovurmaysanmi? Shu tegini qovuramiz edi. A, tegini qovursang shu yaxshi. Ha, mana shetga qo'y. Bunisiga? Ha, mana shunga. Mana bu qozonni gazga qo'ydik. Xo'p. Ikkinchi mana qozonga suv to'ldirib, ikkinchi gazga qo'yamiz. Suv hozircha qaynab turadi. Bunga makaronni sosang kerak. Ha. Ha, bo'ldi. Suv qaynagandan keyin ozgina mana shu yog' bo'lsa kerak. Ha, yog'. Yog' qo'yib yuboramiz qozonga. Ana. Kuzatuvchilarimiz kuzatib turishibdi. Nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi deb. Manimcha mazali bo'ladi. Hozir yog' ozgina qizigandan keyin piyoz bilan go'sht qovurishdan boshlaymiz. Ungacha men uy bekalariga va bitta o'zi yashaydigan studentlarga, talabalarga bir yaxshi lifehack o'rgataman. Xo'sh. Men to'g'risini aytsam, eng yomon ko'rgan narsam shu sabzavotlarni tozalab, ularni to'g'rab o'tirishda men ko'proq qirg'ichdan foydalanaman. Endi to'g'ralgani ham o'sha oshqozonga kiradi. Qirg'ichdan o'tgani ham. To'g'ri. Shuning uchun sekin-sekin mana sabzidan boshlaymiz, qirg'ichdan chiqazib. Xo'p, mana ijoding, uying. Hali mana musiqalar yozyapsan. O'sha qanaqa ashulalar yaratding, o'zing qanaqa ashula aytding, qanaqa hit bo'ladigan ashula bo'ldi, hozir tez hit bo'ladigan bo'ldi-ku, pulini bir pasda chiqarib oladi aylanay. Pulini. Endi hozir ijod, xudoga shukur, hammada menimcha qaynagan. Qaynagan, qaynagan. Orada endi bir koronaviruslar bo'ldi. Ancha ko'pchilik to'xtab qolgan edi. Uni xudo ko'rsatmasin, ey. Hozir endi xudoga shukur yaxshi yomon emas. Endi oxirgi ishlayotgan qo'shuvlarimdan Rayxonga yozdim. Bitta qo'shiq oxirgi chiqqan qo'shig'ini, she'rini, aynan kupletlarini men yozib berdim, pripevir emas. Keyin o'tgan yili o'sha 8 ta yog'ing qizidi shekilli, mana solasan. Birinchi go'shingimi yo piyozingmi? Piyozni birinchi solamiz. Sol piyozingni. Ehtiyot bo'lgin, yog' yaxshigina qizidi.
Ana. Keyin o'tgan yili o'sha mustaqillik bayramida o'sha 8 ta davlatda xalq artisti Farruh Karim Zokirov aytib chiqqan ashulalarini ham muzikasini qildik. Sal oldinroq Nilufar Usmonovaga she'r yozib berdim. Endi u ham xudo xolasa bir aytganingizdek trendga chiqadigan ashula bo'lsa yaxshi bo'lardi. Endi hamma baribir shu narsani kutadi. Kutadi, kutadi. Keyin mana shu RTV kanalida bir ko'rsatuv bo'ldi, loyiha Double Star degan. Mana ketidan sekin farsh ham sovonman. Biriga qovurasan. Shunchasini sosuv yetadi manimcha. Yetadimi? Xo'p, yetganicha sos. Ana. O'sha Double Star loyihasida g'olib bo'lgan Eldor va G'ulom juftligiga ham juda bir chiroyli qo'shiq qildik. Hozir RTV kanali ularga xudo xolisi klip suratga olib berish kerak. Shu narsani kutyapmiz. Rost emas, 25 yil sensizlikda o'tgan umrim esiz. O'yimga yeta olmayman, yashaganman, axir qanday sensiz. Nay bo'lib yig'laydi nolam, sog'inchim 18 ming olam. Agar bobur bo'lsa seni deya she'rlar yozardim. Agar majnun bo'lsa seni deya sahro kezardim. Agar bo'lsam behzod har suratlarimda seni eslardim. Ertaga 17-chi iyul kuni o'zim ijodimdan bir to'ylar muborak degan qo'shuvni premyerasi bo'ladi. Bu xudo xolisi chiqsa o'zingiz ham quloqingizga chalinib qolar radiolarda. Albatta, albatta. Bu hozirgi to'ylar muborak aytiladigan qo'shiqdan boshqacharoqmi? Tubdan farq qiladi. Bu to'g'risini aytsam, bir-biriga yetisha olmagan ikki qalbni bir-biriga bo'lgan tilaklar ozgina pripevidan aytib berishim mumkin. Bo'ldi, aytib ber, naqora. Eng yaqin begonam to'ylar muborak, ostonasi tillo uylar muborak. Yoringizga sadoqatli yor bo'ling, ikkimizga yangi yorlar muborak. Degan naqaroq bo'lsin. Yaxshi, prikolni. Prikolni. Demak, hamma ham yetishavermaydi, to'ppa to'g'ri. To'g'ri. Shu agar yetishmagan qalb bo'lsa, xuddi shu anaqani qo'shig'ini aytadi. Hozir o'zi to'ylar haqida, ota-onalar haqida, jigarlar haqida qo'shiqlar ko'paydi. Ko'paymadi, moda bo'ldi. Shu moda bo'ldi, demoqchi edim, lekin indamay qo'ydim. Moda bo'ldi. Moda bo'ldi. Endi to'g'risini aytsam, meni ham oldimga ko'p anaqalar keladi, san'atkorlar keladi de. Shu ona haqida qo'shig'ing bormi deydi. Ne onaga chiqmoqchimisan deyman. Ota haqida qo'shig'ing bormi deydi. Otaga chiqmoqchimisan deyman. Bola haqida chiqirib shu qo'ni qo'shnilar qoldi, tog'a, ammalar. Shu ular to'g'risida ham bor qo'shiq. Lekin menga farqi yo'q, hurmatli san'atkorlar, pulini bersangiz yozib beraveraman. Makaronni solamiz. Makaronni qayerdan oldingiz deb so'ramaysanmi? Qayerdan oldingiz? Qayerdan oldingiz makaronni? Korzinkadan. Korzinka bizni homiyimiz. Farqidan bildingmi? Ha, bildingmi? Ha, mana shu hamma hozir ko'p narsalarni korzinkada arzon berishyapti. Ancha arzon narxda. Demak, bizni homiyimiz korzinka savdo belgisi.
solib qo'yganicha. Ha, hamma narsani ha, joy-joy o'rni qilib turibsan. Ana. Makaronlarim ham ko'rdingmi? Makaronlarizga umuman gapi yo'q. Mana hozir pomidorni ham cho'rkadan chiqazib oldim. Faqat iloji bo'lsa ichini. Endi hammani didi har xil u, lekin men nimagadir shunaqa hisoblayman, ovqatlarga qancha ko'p o'sha pomidor bilan piyoz solinsa, shuncha shirinroq bo'ladi deb o'ylayman nimagadir. Juda ham. Bu kerakmi yana senga? Kerak emas. Yana bitta kerak bo'ladi. Yana bitta pomidor. Yo'q. Yana bir marta ham kartoshkaga mana shu. Kartoshkani ham cho'rkadan o'tdi. Ha, ayta mazali ovqat o'xshayapti bu. Rosa ham mazali bo'ladi. Bularni hozir orqaga qo'yib turamiz. Bu yoqqa qo'y. Men senga boshqasini beraman. Ana. Demak, endi ha, mana yangisi. Cho'rka ham kerak-a? Uni anaqa kartoshkani ham undan o'tkazaman dedim. Pomidorni solamanmi? Cho'rkadan chiqarilgan. Sol, sol. Qachon solasan? Oxirida. Ha, u oxirida. Tuxumchi. Tuxumni o'zini hozir bir siri bor, uni отдельно qilamiz. Ay, voy, buni ham ishi ko'p ekan. Ha, bitta makaron bilan bitmas ekan. Ishi ko'p ekan. Ammo lekin makaron zo'r boshqacha bo'ladi-da. Menimcha parhezli ovqat bo'ladi bu ham. To'g'risini aytsam, kartoshkani uncha yoqtirmayman, shuncha menimcha bitta kartoshka sosa ekan yetadi. Bo'ldi, bo'pti, bo'pti, nomiga. Bormi, bor deganidi. Ha, shu, bormi, bor. Endi o'zingni eng yaxshi ko'rgan taoming qaysi? So'radim, mali sandan so'ramadim. Yo'q, so'ramadingiz. Men to'g'risini aytsam, o'zimizni milliy taomlarni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin kamroq iste'mol qilishga harakat qilaman. Aylanib ketdi. Chunki bilasiz, bizani o'zbek xalqi juda bir kuchli taomlar yeyishadi. Semirib ketamiz. Menga ayniqsa sog'ligim uchun ham semirish ozgina mumkin emas. Ilohim, mayli, sog'liq kerak bolam. Men ko'proq o'sha birinchi ovqatli yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi. Lekin men endi baribir hammada har xil xamir ovqatlarini juda yaxshi ko'raman. Xonimni. O'sha aytaman, mana makaron ham endi baribir xamir-ku. Xamir. Juda yaxshi ko'raman makaronni, xamirli ovqatlar. Endi men o'zim Surxondaryodan bo'lganim uchun ko'pchilik meni qayerdadir taklif qilsa, menga go'sht taklif qilishadi. Go'sht. Sizlar go'sht yaxshi ko'rasizlar deb, lekin men juda unaqa yirtqich emasman, go'sht ko'rmasman. Juda yorg'imman. To'g'ri qilasan, to'g'ri qilasan. Baribir ozgina haligi parhez qilishimiz kerak, to'ppa-to'g'ri. Hamma tomonlama. Xo'sh, mana aziz tomoshabinlarimiz, rossiya ham zo'r qovurilyapti. Go'shtlarimiz, pomidor. Endi buni ustiga kartoshkani ham solasanmi? Sovuramiz kartoshkani ham. Uni menga ber agar kerak emas bo'lsa. Oldim uni sovib olgin. Ha. Ana. Bay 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 bay. Ha, bu ovqat albatta mazali bo'ladi. Makaronimizni pishdi. Makaronimizni hozir issiq suvdan chiqazib, bitta sovuq suvda, muzdek suvda chayib olamiz. Endi mayli makaronni ham sosib bo'ladi. Ana. Qasro. Mana qoshiq. Qarayman, u o'zi tusharmikin? Mana ozgina suvliroq. Tushiramiz. Masa etganingizni. Mana ko'rdinglarmi? Yakzonjonni qo'shiqlar, she'rlar, bastakorlik hammasi bilan bir qatorda mana shunda ovqatni ham chiroyli pishirar ekan. Ey baraka top, baraka top. O'zingdan biron xil qo'shiq eshitmaymizmi? Oxirgi paytlar qaysi qo'shiqlar hit bo'ldi, trendda? Dedi-u. Endi qizil ko'ynak, nima? Ko'k jiguli. Yana nima moda bo'ldi? Hozir to'g'ri
o'sha san'atkorlarimiz uchun men juda ham xursandman. Mana Hamdam Sobirov, Rayxon, Ozoda Nursaidova va umuman eslamasdan ilojimiz yo'q. O'zbek san'atini o'sha primadonnasi Gulruz Usmonova baribir oxiriga baraka topsin. 3-4 yil ichida endi Gulruz Usmonovadagi ko'p hit qo'shiq qilgan san'atkor bo'lmadi. Faqat 3-4 yil emas, o'zi shu azal-azaldan. Nima? Yaxshi, uni qo'shiqlari hammasi haqiqatan trendda. Shunaqa. Hamma yoqda ish qilib o'ynashadi. Ana. Men qizlari bilan ishlaganman. Ko'p Nilufar bilan. Ikkinchi gazda yana bitta ish qilamiz mana. Tovaga qo'yib, chuqurroq yana bitta idish berasizlar. Tovaga az buni yonini sovuramiz. Yo'q yana. Mancha bo'ladi. Ikkita tuxumni chaqamiz. Ikkita yetadimi? Yetadi endi. Ikkalamizimiz yo'q. Qo'ni qo'shni yo'q chiqazadigan. Voy, qo'shnilarim ham qarab turishadi. Mayli, ularga ertaga. Ovqatimizni deyarli pishdi. Siz menga lekin bugun juda ham katta yordam berdingiz. O'zi siz qildingiz desam bo'ladi. Hech kimga bunaqa yordam bermasdim. Endi yoningizdagi odam motivatsiya berib tursa, juda ham to'ppa to'g'ri. Ovqatni ham mazalikka o'xshab turibdi-da. Omletni mana shundoq solib, buni ham aralashtirib yuboramiz ovqatimizga. Pishlog'ing bilan nima qoldi u yoqda? Ana ko'kat. Qachon solasan ularni? Ana multfilm bor edi-yu, tong otsin, hammasini ko'ramiz degan. O'sha menda endi bezatish ishlari sal shunaqaroq bo'ladi, erkaklarda. Men pomidorlardan gul yasolmayman. Ya o'zi shundoq ham yeyishli bo'lib turibdi. Shundoq ham. Demak, bo'ldi, suzib olamiz ovqatni. Ha, bo'ldi, suzib olamiz. Dasturimiz homiysi Korzinka savdo belgisi. Burama makaronlari kilosini 8990 so'mdan xarid qiling. Voy voy, qareylar. Rossa ham chiroyli, mani yedib turibdi. Ha, hali nima deydi, ichida hamma narsasi parhezli, to'g'rimi? Ha, menimcha mazali bo'lgan. Juda. Xo'p, qolsa endi men to'g'risini aytsam, o'zim sho'rroq yeganim uchun, hatto bu organizm uchun juda ham zararli. Men sal tuzini pastroq qilaman ovqatlarni. Ha, ishondim senga. Endi bilmadim, balki sizga yaxshi bo'ldi. Ko'pchilik sho'r yedi o'zi. Mayli, u ham ko'ramiz qani. Endi men senga duo suvidan beraman. Hamkorimiz duo suvi. Juda ham mazali suv. Bir ichib ko'r. Xudo xolisa endi qo'ldan kelgancha qildim. Yo, yaxshi, juda zo'r bo'ldi. Menimcha tomoshabinlarimizni o'sha boy aytganimdek, uyingizda qaysi bir masalliq bo'lmasa, qo'rqmasdan o'shani somasdan ham qilib ko'rsanglar bo'ladi. Bemalol bo'lar ekan. Xudo xolisa, menimcha yaxshi chiqadi, sizlarga ham o'xshaydi. Aziz tomoshabinlarimiz, yaxshi niyat tilaklarini eshitdinglar. Endi mana men ko'proq hay hay ulan jonolana ulan chiqiz yor yor ay ulan chiqiz va'dasida turmagan ay yolg'on chiqiz yor yor ay yolg'on chiqiz. Hay hay ulanlarni aytib turaman, yor yorlar aytib turaman, salomlarni man moda qilganman hammasini. Ha, o'sha uchun mana shu stilda hozir bir yangilik bir yozib menga yana berasan mana shu. Salomlar, agar ulanlar. Ikkinchi yozgan salomim bo'ladi bu agar xohlasa sizga ham. Yozasan. Bo'lsa, albatta, men faqat boshim ko'kka yetadi. Rahmat. Siz bilan ijod qilsam. Albatta, o'sha yozib, ana qil azizga yozgin, menga yozgin. Men o'zim ham sizni ko'p salomlarga aytganman. Ana, yana ayt endi. Xudo xolisa, albatta. Keyin hay hay ulandi ham shunaqa aytasiz deyishadi, dard bilan.
shunaqa bir yaxshi maza qilamiz deyishardi. Mana shunaqa haqiqatdan orzu qilishsa, niyat qilsa, yana ijod qilgin keladi odamni. Mana teletomoshabinlarimiz, muxlislarimiz, sizlarni boringlarga shukr. Endi vaqtimiz chegaralandi. Yakzonjon o'zidan ham yangi-yangi qo'shiqlar eshitib qolamiz. Vaqt ajratib kelganing uchun rahmat. Endi Ma'betga qarab, ko'rishganda ko'rishguncha deb qo'yamiz. Ko'rishganda ko'rishguncha. Birga aytamiz, to'xtab tur. 1 2 3 Ko'rishganda ko'rishguncha.